Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Aziz do'stlar, sizlarda ham svet o'chib, yonib, yonib o'chib shunaqa holat kuzatilyaptimi? Bizda ham shu. Buni sababi topildi. Ya'ni svetni o'chishiga, yonishiga sababchi bo'layotgan narsa bu laylaklar ekan. Bu laylaklar stolvarlarga qurib olib, svetni kechasi bilan o'ynatib, o'chirib, yoqib shunaqa holatlar uchrabdi ekan. İşonmaysizmi? Unda shu videoni ko'ring va o'zingiz bir xulosa chiqaring. Marhamat, videoni tomosha qiling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Viloyat reisga tushdimmi? Viloyat elektrosvet dispetcher Abdulla Kimov. Sizga rahmat. Yaxshi, rahmat. Sizdan bir narsa so'rasam, to'g'ri javob bersangiz-da. Xo'p, rahmat. Anchadan beri tumanlari juda ko'p svet o'chirganlar, kechqurun o'ynayapti. Sababi nima aka? Ko'l tumanlaridami? Paxtakor, Do'stlik, Garzachoy, Mirzacho'l. Shunday, hammasidan chiqyapmiz, ismim Jahongir. Aka, avariyani o'chib qolyapti. 110 Paxtakor degan liniyamiz bor. 5ta tumanni ta'minlaydi. Paxtakor, Zafarobod, Do'stlik, Garzachoy, Mirzacho'l. O'sha 5ta tumanni ta'minlaydigan 110 Paxtakor liniyamiz talafotli o'chib qolyapti. Sababi anchadan beri har kuni shunday bo'lyapti, 3-4 marta o'chyapti. Odamlar hali deylik televizor kuyyapti deb murojaat qilyapti, gruppalarga yozyapti. Shunga aniq ma'lumot olayin deb chiqyapman. Shunday bo'lyapti, aka, o'chib qolyapti. Buni sababi laylak qushi borku. Ha, tushundim. O'sha qush shu oylarda mana 20 kundan boshdi menimcha o'chib qolayotganiga. Shunday. Bir oy bo'lmadi, 20 kundan nari beri bo'ldi. O'sha qushni bolalar hozir uchadigan payt ekan. Boyagi tajribasiz bolalari urilib ketyapti, xullas qolam sim bilan temir aporaga ikkovga yaqinlashib qolib, korochka zamiga yana qilyapti aka. Buni hisobiga talafotli uchyapti. Shundan laylak kechqurun uchmaydiku deymanda, farqini kechqurun unaqa bo'lyapti-da. Bundan tashqari juda ko'p aporalarga in qurib tashlagan, yangi aporalarga in qurib tashlagan, endi ularni ini ham juda kichkina bo'lmas ekan. Men o'zim ham borib ko'rib keldim bu narsa. Ishonmadik, sizlar ham shunday deb lineychiklar kelyapti-da bunga, obxodga chiqargandan keyin. Borib ko'rib keldik, haqiqat.